Har bir narsa o'zining ziddi bilan imtihon qilinadi. Agar jasur bo'lsangiz qo'rqoqlar bilan, rahmdil bo'lsangiz zolimlar bilan, sodiq bo'lsangiz vafosizlar bilan, fidoyi bo'lsangiz nonko'rlar bilan imtihon qilinasiz. Yaxshi niyatingiz suiiste'mollar bilan sinaladi. Chunki bu dunyo o'z go'zalligini yashirgan bir imtihon maskanidir. Alloh bandasining ichidagi haqiqatni rohat kunlarda emas, balki qiyin insonlarga duch keltirganda yuzaga chiqaradi. Yaxshilikning qadri yomonlikning o'rtasida bilinadi. Sabr tosh kabi qattiq qalblar orasida pishadi. Axloq esa eng ko'p haqsizlikka uchraganda porlaydi. Ba'zan men nima qildimki bularni yashayapman deysiz. Vaholanki masala nima qilganingizda emas, balki kim ekanligingizda. Alloh sizni kirlatish uchun emas, balki qanchalar pok ekanligingizni ko'rsatish uchun ziddiyatlar bilan sinaydi. Agar marhamatingiz zulmga duch kelsa, bilingki u marhamat qadrlidir. Agar sadoqatingiz vafosizlik bilan sinalayotgan bo'lsa, u sadoqat qiymatlidir. Chunki arzon narsalar bunday og'ir imtihonlardan o'tmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar. Baloning eng shiddatlisi payg'ambarlarga, so'ngra darajasiga ko'ra solih bandalarga keladi. Demak, boshingizdagi qiyinchilik jazo emas, balki tanlanish holatidir. Siz to'g'ri bo'lishda davom eting, zidlar sizni charchatmasin. Zero Alloh o'z axloqiga o'xshash bandalarni imtihon bilan yetiltiradi.